Assalomu alaykum, qadrdonlar. Hisori Arashan suyuvchi do'stlar. Do'stlar, sizlarga Grand Qo'chqarimizni обзор ini qilib beramiz. To'liq videosi YouTube kanaliga o'tib ko'raverasizlar, akalar. Akalar, qulog'i 22 qo'chqorimizni bo'ylari. Mana o'lchab ko'rsatib beramiz. Bo'ylarini, akalar, mana. Yerdan mana. Kim xohlagan размер qo'yib olaveradi, akalar. 1 metr desa 1 metr deydi, 98 desa 98, 90 desa 90. Akalar, kim nechi ko'ryap turgan bo'lsa, mana kim nechini ko'ryap turgan bo'lsa, ko'rib olaverasizlar, akalar. Yuzlari, akalar, oq yuzli qo'chqorimiz. Qonida, akalar, afg'onga arashan chachishgan qo'chqor. Mana yuzlari afg'onga arashan chachishgan. Ko'rsatib, aylantirib ko'rsatib mana o'taveramiz. Holatlar ideal holatda turibdi, akalar. Qo'chqor. Juda go'zal holatda turibdi. Inshaalloh. Mana shunday qo'chqorimiz. Akalar, mana to'sh ham o'ta baquvvat, akalar, mana. To'shni ko'rsatib qo'yamiz. O'ta go'zal mana. To'la, akalar, mana to'sh. Mana, akalar, qo'chqor. Tishlarini ko'rsatamiz, akalar, mana tishlari 6 tishda, aka. Topida turibdi, zo'r bo'lib turibdi qo'chqor. Inshaalloh. Qarsilatib, akalar, mart oyida qo'shadigan akalarimizga, akalar, zo'r ishlab beradi, xudo xolasa. Kuzda qo'chqorlarni sanab, bitta-bitta sanab o'tirayman degan akalarga ertangi bo'lib kuzdan zo'r bola beradi, xudo xolasa. Yaxshi qo'chqor, o'zidan yaxshi bolalar tashlaydi inshaalloh. O'zidan ham go'zal qilib tashlayapti, bolalari o'zimizda ham bor. Qo'chqormi, sog'lig'imi kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Pastda nomerlar bo'ladi, akalar. Pastda nomerlarga telefon qilasizlar. Farg'ona viloyati Bag'dod tumani Mirzobod qishlog'ida, aka, qo'chqorimiz. Kelib bemalol ko'rib, akalar, savdolashib olib ketaverasizlar inshaalloh. Telefon qilsalang ishlaring aniq bitadi, akalar. Chunki o'zim yengil olib o'tilgan bu qo'chqor, aka. Yengil, yaxshi baraka topdik, barakali qilib olgan odam ham baraka topsin deb barakali narxda sotamiz, aka. Ko'rib bir baho berasizlar, aka, yurishiga, стойка lariga ham e'tibor berasizlar, akalar. Mana, akalar, qo'chqorimiz. Tixa Grand. Mana, akalar. Mana yurishlariga e'tibor berasizlar. Tirab tur eshikni.